Aziz obunachilarim, judayam o'zgaryapman. Ustozim Baroness Nargizaxon. Makiyaj prichaska qilib qo'ydilar. Qanday? Bilaman, judayam ko'p obunachilarim. Albatta kuzatib boradi. Sizlarga kattadan katta rahmat. Borlaringa shukr. Mana. Mana Toshkentda. Mana juda ham chiroyli qildilar. Men o'zimga o'xshamadim. Hamisha qochib yurganman, model qilmang deb. Model qilmang deb qochib yurganman. Bitta ko'zingizni ko'rsataman deb, op shu makiyaj prosesiga qo'ydilar. Hali ham mana yig'ishtirib oldim sochimni.